sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazida xalqaro talablar asosida o'quvchilar bilimini baholash mavzusida seminar-trening bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Toshkent shahridagi maktablar o'qituvchilari va malaka oshirish muassasalari mutaxassislarini jamlagan mazkur seminar-trening ishtirokchilari hozirgi zamon testologiya fanining asosiy tamoyillari bilan yaqindan tanishadilar. 6 kun davomida ishtirokchilar xalqaro talablarga javob beradigan turli shakldagi test topshiriqlarini yaratish, ularning sifatini tahlil qilish, standartlash borasida bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladilar. Bu seminarda ko'plab amaliyotchi o'qituvchilar, darslik mualliflari, standart mualliflari ham ishtirok etishmoqda. Seminarning asosiy maqsadi testologiya bo'yicha amaliyotchi o'qituvchilarga, darslik mualliflariga testologiyani o'rgatish, testologiya nazariyasini o'rgatish va seminar yakunida o'quvchilarni mantiqiy fikrlashini, olgan bilimlarini hayotda qo'llay olish ko'nikmalarini shakllantirishga mo'ljallangan topshiriqlarni tuzish texnologiyasini o'rganishdan iboratdir. Bizga juda ham yangi ma'lumotlar berilyapti va shu asosda biz ko'ryapmizki, hozirgacha biz baholash faqatgina standartga asosan bo'lgan u, lekin bizda metodikaga e'tibor berilmagan. Shunda ham standartni ham o'qituvchi ham ochib qaramagan. Shu tariqa testlarimiz faqat mavzuga asosan tuzilgan. Kelajakda biz xalqaro baholash dasturlariga javob beradigan baholash dasturlari asosida tuziladigan testlarga javob bera oladigan testlar tuza olamiz. Ta'lim jarayonining samaradorligi uning 3 komponenti, ta'limiy maqsadlar, o'qitish usullari va baholashning o'zaro hamjihatlikda ishlashiga bog'liq. Jarayonning asosiy tashkilotchisi sifatidagi o'qituvchining vazifalaridan biri baholashni rejalashtira olish va qo'yilgan maqsad uchun mos baholash vositalarini tanlay bilishidir. Seminar treninglarda aynan shunday mutaxassislar tayyorlanishiga erishiladi. Bu esa o'z navbatida ta'lim muassasalarimizning xalqaro dasturlardagi munosib ishtirokini ta'minlashga xizmat qiladi.